Buncha qolib ketding. Ey, yaxshiyam shu kampirni o'g'li sizni pichoqlaganda ajrashdim. Bo'lmasam, kampirni ming'ir-sing'irini eshitaverib, ensam qotadi. Voy, bir kosa ovqatni shunaqayam qizg'anadiki. Ah, sotib olib yegin edi. Shuni bir kosa ovqatiga qarab qolgan joying bormi? Ha, o'zimni muhtojdek ko'rsatishga majburman. Aks holda rejalarim ish bermaydi. Ha, unda o'zing bilasan. Qayerga boramiz? Shifoxonagami? Shifoxonada nima bor? Shifoxonaga emas, ovqatlangan biror yerga boraylik. Kampirni bemaza ovqatini yeb, qayt qilganlarim keldi. Uf, zo'rg'a tong ottirdim. Ha, telefon qilganingda biror narsa olib kelardim. O'zingni majburlab yeyishing shart emasdi. Sen hali menga keraksan. Siz ham menga keraksiz. Suv va havodek. Hech ham afsuslanmasdan sizni tanlaganman. Men ham. Ketdikmi? Qayerga boramiz? Aa, A, tunov kuni borgan joyimizga boramizmi? Baliq yegan joyimiz esingdami? Erta tongdan baliqmi? Tong emas, soat 10 dan oshdi, xonim. Siz yasanib chiqaman deguncha soatim 11 ga yaqinlashib qoldi, xonim. Yaxshi, baliq bo'lsa baliqda. Ketdikmi? Marhamat. Kelin. Kelin. Ay. Ey xudoyim, ey. Tavba, shuncha chaqirsam ham ha demaydi ya. Kelin.